mana mana shu ota-onalarni xususiy maktabga bolalarini berib, mana mana shu tarbiyasida, ta'limida ishtirok etishi masalasi. Balkim davlat maktablarida ham qo'llanilsa joyiga tushib ketmasmi-kan? Bu yerda qarang, boshqa narsa ham bor-da. Bola davlat maktabida 4 soat, 5 soat o'qiydi-da, qolgan vaqti bo'sh. Ya'ni xususiy maktabda 9 dan 5 gacha-da siz o'sha qo'shimcha darslarni ham o'zingizda qildira olasiz. Bu bir. Ikkinchidan, davlat maktablarida o'rtacha adashmasam 1.7-2.3 koeffitsient ishlaydi. Bu degani 10 mingta maktab bo'lsa, o'zi aslida O'zbekistonga 20 mingta maktab kerak. Qamro, ya'ni urbanizatsiya to'g'ri hisoblanmaganda, ya'ni aholi o'sish soniga maktablar soni parallel o'smagan. Bu degani eng kamida bitta maktabda 2 smena dars bo'ladi degani. Endi o'sha 2 smenada ham bitta ustoz ishlaydi. Va darslar soni, o'quvchilar soni 35 ta 40 tagacha. Va dars soni minuti 40 minut. Bitta fanni kirib qaysidir mavzuni 40 minutda bolalarga tushunarli o'tish juda qiyin. Tartibga solguncha o'zi vaqt o'tib ketib qoladi. Hazirlashgan bittadan salomlashib qunchi yarim o'tib ketadi, xayrlashguncha ikkinchi yarim o'tadi, dars qanisi bilmayman deydi.